Eng arzonda sizlarga arzonaqda Hyundai Porter 2 avtomobilni ko'rsataman. Holatini ko'rib turibsizlar, zo'r, uzun bort, holatlari cho'tki ekan, hech qanaqa aybi nuqsoni yo'q ekan, kirilligi, hamma xarajatlarini maksimalni qilib qo'yishgan ekan. O'tbetida kraska bo'lishi mumkin, undari yo'q ekan. Mashinaning holati zo'r, 2011-yil ikki tomonda gazlargacha bor. Xo'p, mashinaning polislaridan tortib pashinalargacha almashtirib qo'yishdi. Katta rasxodlarni hammasini qilib qo'yishdi. Turbina, hamma narsasini qilib cho'tki qilib qo'yishdi. Mashinaning holati zo'r, komplektatsiyasi ham yaxshi. Bitta dona kansen remenni qo'yib olsangiz ishlab ketar ekan, hamma narsasi. Xo'p, 287 ming kilometr yurgan, bunaqa registratorlargacha, o'shani antiradallargacha qo'shib berar ekanlar. Mashina yarmi borti zavodbotda, cho'tki holatda, hech qanaqa aybi nuqsoni yo'q. Bortlari ham, orqalari ham, tentlari ham hamma yog'i yangi holatda turibdi. Cho'tki holatda, orqalariga rezinkalar tashab, chiroyli qilib qo'yishgan ekan. Mana rezinkalarni ham ko'rib olishingiz mumkin. Hammasi yaxshi, fanelari ham zo'r turibdi, tentlari ham yangi yetganimda. Holati zo'r ish qilib, hech qanaqa katta xarajati yo'q ekan, olar ekansizlar, haydar ekansizlar. Xo'p, men balonini ko'ryapman. Bitta balon taqib olsangiz zo'r holat keladi. Bu mashina sizlarga eng arzon kanalimizda 9500 ga beraveramiz. Bosib tashlaylik.